Nima bilmaysiz? 5 marta kelaman bilmaysizmi? Voy! Sizdek xotin bilan. Voy! Sizdek xotin bilan. Sizdek esar xotin bilan olaylik. Ket, ket, ket. Voy! Sizdek esar xotin bilan akam qanaqa qilib yashagan ekan? Yuring. Sifat zavodda da choping. Qizimiz tarjimonlik qilib ham pul topadi, doktorskini ham yoqlagan. Yaxshi, mana otsenkalarim. Maqtoraymi o'zing? Aprostakt. Ya, maqtoray, maqtab ketaveri, xohlagansizmi? Uzuqni kesib tashlayman, siznikini qo'yaman. Xitoy tilini biladi. Yaponiyaga 2 marta chiqib kelgan, massajlarda o'qigan, yuzlarni massajlarni qiladi, qo'llarni o'zi manikyur qiladi. Rosa ilmli qiz, hamma havas qiladi. Qazalda. Mani jiyanimchi? Mani jiyanim. Mani jiyanim. Oliy ma'lumotli urolog sunnat qilgan. Hamma? Qizimiz 4 ta tilni biladi. Bizani o'g'limiz ona tilini biladi. Yo'q edi, mening ketdim. Yo'q e? Hay, etmoqmi deysiz? Yo'q. Hay, lalaymi o'ling. Gapirib turib, 2 ta gap bilan shu qaynanani ko'rib qolib, ya o'tib keting. Bolajon. Chiqaraydi, xo'p. Ketdi. Keyin kechgacha aylanamiz, shu ko'rsiz. Opajon, beriman qalay, rosa ishladingiz-a, qo'ying. Yo, siz qo'ying, qo'ying, boring, boring. Yo'q, men turganda siz ishlamaysiz, qo'ying, g'alatida, uyat bo'ladi. Kelinga, mana bu yerga qara, qaruvda kelinga. Men turib o'tiraman. Oyjon, tog'amlar to'y qilyaptilar, qizlarini uzatyaptilar, shunga bugun aytdi, boshqatda. Olmasa ham o'ynab, kulib, yayrab, yalla taralar. Rahmat, oyjon. Xo'p, ishlarim chelib qo'ying. Ishlarim chi? Voy, ana Kamola hali nima qiladi ish qilmasdan? Qurib ketmagur. Jasani ham tiling yomon demasdir. Boplapsam.